2023 yıl 29 sentyabr kuni. Meni o'g'lim maktabga chiqib ketgan ertalabda. Hisobda kelyotganda shu bolalarni mo'qatardan mo'qatarga o'tinglar, bu o'g'il bolalar oldiga o'tib olinglar deb o'tkazayotgan paytda eski qilobot tomondan kelib burilmoqchi bitta qo'shnimiz svetoforni yoqqanda orqasidan kelgan mashina shu bol kelayotgan safda kelayotgan bolalar bilan shu mashinani orasiga sovorgan tezlik bo'lgan. Ha o'shini endi o'qimagan shofirmi? O'qigan bo'lganda o'sha tomon yurmay, narigi tomondan o'tgan bo'lardi. Yaqa burilayotganda somasdan. Mana endi bitta bolamizdan ayrilib qoldik, lekin maktabga soppa-soq jo'natganmiz, chidalmayapmiz biz ham. 11 yashar bola birdaniga yo'g'ib qoldi maktabga ketgan bo'lsa. Ota-onalarga nima boshimizdan o'tdi, mana biroq kuniga tushmasin bu bola. Kishinasiga tushmasin. Endi bolalarni ehtiyot qilib maktabga jo'natib, o'zi bor tashab. Endi maktabda endi ular javob berish kerak. Qoidalarga rioya qilib, sinflarga qarab tezlikni oshirmay, shunaqa joylarda yurishini so'rayman.